بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İbn-i Cema'a rahmetullahi'nin Edeb-ül Alim ve Muteallim kitaplarından dersimizde umut yaptı. Bugün 2. Fevral 2020 yıl. Taliplerine tekişlik, ahlak, adablarını okuyordukendik. Şundan 5. bir adab. En yasbira ala cefvetin tasduru min şeyhihi ev su'i hulq. Talip, şeyhiden sadır bulediyen adıra kupallik ve yaman hulqlarına sabır kılış gerek. Yani buradan ki arazilab uruş bitmedi bundan. Ya ki arazilab kit vermeydi. Tabi şeyhem adam cahli çıkıp gitişliği var. Sabır kılış gerek. Bunun kattabda dalil karın. Bana Musa aleyhisselam barıp akası Harun'nu, akası bu mesela. Sakaladan, saçıdan tartıp urmakçı bu geldiler. Ha şunda Harun, hemen senin uzun akayım ben, ne makilip sen öke demeken. Çünkü bilgen ki Allah'ta nazdida Musa aleyhisselam afzal. Harun'a nispeten ustaz dek Musa aleyhisselam. Harun aleyhisselam'a nispeten. Ana şu üçünem yakşilikçi çüntürgeller. Eğer şu cahre çıkıp gitip kupallıyken Musa'lara Musa aleyhisselam. Yabna la ta'huz bilahiyyeti ve la birasi. Ey onamlı balası saç sakalından tartmayın. Yoktayın çüntürbereyi siz gidi geldiler. Demek hullas ana bu şey bir adab. Talib şeyhinin kupallıklarına, yaman hulkuna sabır kılış gerek. Bu narsa o şeyhinin lazım tutuşudan onu tuhtatıp kalmasını gerek. Ve ondan çıraylık akidelerde, urganışlıkta onu tuhtatıp kalmasını gerek. Ya ki onun nispeten akidesi güzelliğini. Ben bunu kimde yürgenekken ben, başarasını açıvardı, dup gitmesini gerek de bir tane yani. Ve fiillerine tavil kılış gerek. Yani çıralık urunga ap qovurış kerak degan. Jar chiqib ketdi-da, bunday bo'ldi-da, bunday bo'ldi-da deb masalan, yaxshi gumonga yuyib qovurish kerak. To'g'risi aslida u odam shayxi qilgan ishni ziddi bo'lsa ham, ya'ni shayxi noto'g'ri qilgan bo'lsa ham demoqchi. Uni chiralık ta'vilga ap qovurish kerak. Ya'ni chiralık yaxshi gumonga yuyib qovurishlik kerak. Va u talib o'zi shayxi unga xuponlik qilsa ham, u talib uzr so'rashni birinchi boshlash kerak. Yani bilib turibdi masalan talib shayxni o'zi hozir noto'g'ri ish qildi. Yani shayxni o'zi unga nisbatan zulm qilib qo'ydi masalan. Lekin shunday bo'lsa ham talib birinchi bo'lib shayxdan kechirim so'rash kerak deyapti. Va mendan o'tdi deb masalan. Agar u shayxdan o'tgan bo'lib turgan bo'lsa ham. Va voqea bo'lgan narsadan tavba qilib istig'for aytish kerak. Va shu ko'ngilsizlikni keltirib chiqargan narsani o'ziga nisbat berish kerak. Mendan bo'ldi deb ya'ni. Va dashnomni o'ziga qaratishligi kerak. Mana bu shayxining muhabbatini boqiy qiladi talibga nisbatan va shayxning qalbini saqlaydi. Ya'ni ko'nglini sizga moyil qiladi. Va talibga dunyosida ham, oxiratida ham bu narsa foydali. Ba'z saraflardan keladi mana. Man lam yasbir ala zulli ta'limi baqiya umruhu fi imayatil jahala. Kim agar bir soat ta'lim xorligiga sabr qilmasa, umr bo'yi jaholat ko'rligida qoladi. Ya'ni bir soat ana shayx to'lda o'tirib, ayb sizdan o'tsa ham, ayb undan o'tsa ham, mendan bo'ldi deb, ana shu yerda xokisor bo'lmasangiz, umr bo'yi jaholatdan chiqmaysiz deyapti. Va kim shunga sabr qilsa, oxiri dunyoda ham, oxiratda ham izzatga erishadi. Ba'zi shoirlar aytgan ekan İsbir lida'ika in jafauta tabibahu wasbir li jahlika in jafauta muallima. Dardinga doringa sabr qil. Dardinga sabr qil agarda tabibga jafo qilib qo'ysang. Va jahlinga sabr qil agarda muallimga jafo qilib qo'ysang. Ya'ni nima degani sodda qilayotganda dardingni davolamoqchi bo'lsang tabibga sabr qilishing kerak. Jaholatingni davolamoqchi bo'lsang, muallimga sabr qilishing kerak. To'g'rimi? Masalan, doktor ukol qiladi. Og'riydi jasadingiz. Tip bormaysiz-ku, og'ritding deb. Og'ritadi davolashlik uchun siz nima qilsin boshqa? Davolanmoqchi bo'lsa shunday qilasiz, loj yo'q. Gohida masalan, tishni tishiga qo'yib sabr qilasiz. Yomon ekan bu, uquvsiz doktor ekan deydi. Masalan, kovlab tashlaydi tomirlaringizni. Ayb doktordan o'tadi to'g'ri o'shanda. Lekin baribir boshqa yo'q bo'lsa, lojon sabr qilasiz. Tomiringizni kovlab tashlasa ham o'shanga kol qildirasiz.
Axud shunda gohida muallimam sizga ta'lim beraman deb jafo qilib qo'ysa, ya'ni qo'pollik qilib qo'ysa, johilligingizni ketkizishingiz uchun muallimga sabr qilasiz. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytgan ekanlar: "Zalaltu taliban fa azaztu matluba." Toliblikka xor bo'ldim, keyin matlub bo'lib aziz bo'ldim. Ya'ni talib davrimda xor bo'ldim, keyin odamlar mendan talab qiladigan bo'ldida men matlubga aylandim, ya'ni odamlar mendan talab qiladigan holga tushdimda aziz bo'ldim deyaptilar. Ya'ni o'sha gap, ya'ni taliblikda xor bo'lmasangiz, ertaga muallimlikda aziz bo'lmaysiz. Muaff ibn Imron aytgan ekanlar: "Olimga g'azab qiladigan odam masjiddagi ustunlarga g'azab qiladigan odamga o'xshaydi." Ya'ni masjidda ko'tarib turgan ustunlar bor-ku, ustunlar. O'shanga g'azab qilgan odamga o'xshaydi. Nima deyapti bu bilan? Ya'ni dinni ko'tarib turgan odam o'rnida u olimlar. Xuddiki mana masjid ko'tarib turgan ustun, o'sha ustun bo'lmasa masjid qulardi-yu. Xuddi shunga o'xshab, mana olim bo'lmasa ham din qulaydi. Olimga g'azab qilgan odam xuddiki bor masjiddagi ustunni tepib, masjiddagi ustunni so'kayotgan odamga o'xshaydi. Masjid ko'tarib o'tiribdi-ku axir bu desangiz, yo'q men masjidni yaxshi ko'raman desa-da, lekin ustunni chopaversa masalan. Masjidni yaxshi ko'rgan bo'lamish u odam. Masjid yiqiladi-ku hozir. Xuddi shunday bugungi kunda ham, yo'q men dinni yaxshi ko'raman desa-da, lekin olimni so'kursa. Yaxshi ko'rgan bo'lmaydi dinni. Chunki shu dinni ko'tarib o'tirgan olimni u haqoratlayapti. Shofiy rahmatullohi aytgan ekanlar, Sufyan Uyaynaga aytilgan ekan: "Bir qavmlar yerning har tomonlaridan sizni oldingizga kelyapti, ya'ni bir ilm o'rganaman deb. Ha siz bo'lsa ularga g'azab qilyapsiz, ya'ni jahli chiqib urushvoryapsiz ko'plarini. Yaqinda ular sizni tashlab ketvoradi unda" degan. Ya'ni urushmang ko'p toliblar deganda odamlar u kishiga. Shunda o'sha kishiga Sufyon ibn Uyayna aytgan ekanlar: "Ular demak senga o'xshagan ahmoq ekan, agarda o'zlariga manfaat bo'lgan narsani meni xulqim yomonligi uchun tark qilgan bo'lsa." Qarang, qanday chiroyli gap gapiryaptilar. Ya'ni hali o'zimiz aytgandek, lo'li arazlasa turvasiga ziyon deydi-yu. Lo'li tasavvur qiling, yuzga keldi-da, u bu narsa bersangiz kam sanayapti-da, arazlab ketvordi to'rlab. O'ziga ziyon, menga nima ziyoni bor, to'g'rimi? Xuddi shunga o'xshab, ilm olaman deb kelsa-da bitta odam, ozroq endi olimni muomalasi qattiqroqligidan qochib ketvorsa, menga nima? Kimga zarar bu? Olimga zararmi? O'zingizga zarar. Yani talibga zarar yani. Shuning uchun ham Sufyon ibn Uyayna aytayaptilarki, agar ular o'ziga manfaatli narsani meni xulqimni yomonligi uchun tark qilib ketib olsa, senga o'xshagan ahmoq ekanlar ham deydi. Bunaqa odamdan foyda ham yo'q yani. To'g'ri, chiroyli xulq kerak, harakat qilinadi, lekin o'tirib olib gapirish oson-da. Yana masalan, ha, yaxshi xulqli bo'ling, unday qiling, bunday qiling, durish oson. Bir kunda 1000 ta odam kelib, har xil sizga odobsizlik qilib, hammasi o'zini pelini ko'rsatursa, sabr chegarasi bor. Gohida odam jahl chiqib ketadi, urushib yuboradi. So'kib yuboradi. Xo'p, sabr qilish kerak, lekin gohida o'sha sabr qila olmay qoladi. U unaqa paytda, ya'ni tushunish kerak. U sabr qilish kerak holatini o'ylab. Ya'ni olim bitta odam. Xalq bo'lsa million-million odam. Bitta odam million-million odamni muomalasiga sabr qilish qiyin-da. Bittamas bittada, birdamas birda uni birontasini jahli chiqib so'kib yuboradi, g'azab qovoradi. O'shunda arazlab ketmasligi o'ziga ziyon qiladi. Ana shuning uchun aytayapmiz, bugungi kunda odamlar ilmni tushunmagandan, ilmni qadri yo'qligidan, bu aqllaringdan o'rgildim deydi. Olmayman ilm bunaqa odamlardan deydi. Ha, desa men so'kib yotdi, avval xulqini to'g'irlab olsin deydi. Xo'p, u xulqini to'g'irlasin, siz ilmini olavering. O'zingizga ziyon qilasiz aks holda. Ba'zilar ko'pincha aldagan narsa shuki, ha, boshqadan ham topa olaman bu ilmni deydi. Shuni bilingki, ilm bu rizq. Alloh taolo rizqni bitta odamga berib qo'ymaganidek, ilmni ham bitta odamga berib qo'ymagan. Bitta odamda bor ilmni boshqadan topa olmaysiz, shuni biling. Hech qachon bitta odam hamma ilmni qirrasini egallamaydi. Ha, bunda yo'q ilmni boshqadan ham topa olaman desangiz, topa olmaysiz. Ilmni chunki Alloh odamlar o'rtasiga taqsimlab tashlagan. Abu Yusuf rahimahulloh aytgan ekanlar: "Besh toifa borki, odamlar ular bilan muomalasini qilishligi shart" deganlar. Shulardan bittasi olim odam, muomalasi qilinishligi shart uni ilmi olinishi uchun. Qanchalik yomon xulqli bo'lmasin, ilmi olinishligi shart uni.
Shuning uchun ham muomalasi qilinishligi ham shart bo'ladi. Qadimda ulamolar uyiga kuchuk bog'lab qo'ygan. Tolimlardan bezor bo'lganlar. Kuchuk tasavvur qilyapsizmi? Kelsa qo'yib yorgan kuchukni. Endi hozir shunaqa qilsangiz bormi? Ey, o'rgildim bunaqa olimlardan deydi. Demak, qolgan boshqa axloqsizliklari bo'lsa, odobsizligi bo'lsa, sabr qilish kerak. 6-chisi shayxga rahmat aytish kerak, tashakkur aytish kerak. Agarda u talib bilmagan bir narsalarini shayx unga ko'rsatib qo'ysa bir fazilatlarni. Yo alami kib ketmaslik kerakda masalan, aybini aytdi, shayx talibdi. Yoki u bilmagan bitta foydani unga o'rgatdi. Unga o'sha tashakkur aytish kerak deyapdi. Va u talibdagi bir nuqsonni ko'rsatib qo'ysa, tanbih berib. Menda bunday qilding, noto'g'ri ana shu ishing deb tanbih bersa, alami kimasdan aksincha unga rahmat aytishligi kerak. Yoki bir dangasaligiga tanbih bersa gohida masalan. Dangasalik qilyapsan, tanballik qilyapsan desa, bunda ham birdaniga yer yorilmadi, yerga kirmadim deb ko'rpachaga kirib yotmasdan himmatsiz bo'lib to'g'ri qabul qilish kerakda uni. Yaxshi aytdingiz deyish kerak masalan. Yoki u bir yo'l qo'yayotgan nuqsoni bo'lsa, yoki shunga o'xshagan uni ogohlantirgan narsalari, tanbihlari, yo'llanmalari, islohlarini to'g'ri qabul qilish kerak. Mana bu narsa Allohni ne'mati shuni shayx orqali beryapti deb sanash kerak. Shayx unga e'tibor qilayotganini ham Allohning bir ne'mati deb bilishlik kerak. Shayx unga nazar solishligini masalan. Chunki bu o'sha shayxning qalbini moyil qiladi. Va keyin yanada u talibini manfaati uchun qayg'urishligiga undaydi. Ya'ni qolgan kamchiliklarni ham to'g'rilab uni yo'lga soladi-da. Agarda shayx nozik bir odob axloqqa yo'llab qo'ysa, ya'ni talibini yoki undan sodir bo'lgan bir nuqsonni ko'rsatib qo'ysa, avval o'zida shuni bilgan bo'lsa ham, unga o'zini bilgandek qilib ko'rsatmaslik kerak, undan g'ofildek qilib ko'rsatish kerak o'zini. Balki shayxga shu foydani aytganligiga, talibga e'tibor qilayotganligiga rahmat aytishlik kerak. Ya'ni masalan, gohida bir foydani bilasiz, juda ham bir foydali gap. Bir joydan eshitgansiz, bir joydan o'qigansiz. Endi shayx shunga shuni sizga ilingandek bo'lib, shunday kuyib pishib sizga oldiga kelib gapiraveryapti, shuni sen o'rgan, yozib qo'ymagan gap deyapti. Sizga g'amxo'rlik qilib shuni yozyapti, masalan, aytyapti. Shu paytda, "Ha, bilardim buni, aytmasangiz ham" deyilishlik bu odobsizlik. Keyin ikkinchi marta siz bilmagan narsangizni ham aytkisi kelmay qoladi u. "Ha, bu bilag'on hamma narsani bilar ekan" deydi. Chunki odamda yana bunday yonib kuyib bir narsani o'rgataman desangiz birovga, "Ha, o'zim bilardim" deb tursa himmat o'lib ketadi odamni. "Bo'ldi, aytmayman endi" deysiz. Bilar ekan o'zi. Xo'sh, shunday bir kamchiligingiz bor sizda. Shayx kelyapti, sizga aytyapman edi, "Mana ishingizni to'g'rilang" deb. O'shanda "Xo'p" deb qo'ymasa, "Yo, bilaman o'zim ham" deb o'tirish odam o'sha tan olmasligidan-da bu birinchidan. "Ha, bilgan bo'lsangiz nima to'g'rilamayapsiz?" Ikkinchidan keyin boshqa bir o'zingiz bilmagan nuqsonlaringizni ham aytishga keyin or qiladi u. "Ya'ni o'zim bilaman" deydi, "hozir yana shu gapni gapiradi" deydi. "O'zim bilaman" deb qutuladi deydi. Keyin sizga kibr qilyapti degan gumonga boradi. Ana shunday bo'lmasligi uchun o'zingiz bilsangiz ham bir foydali gapni yoki o'zingizdagi bir yomon xulqni sizga birov tanbih bersa, o'zingizda shuni bilmagandek qilib ko'rsating deyapti. Buni avval o'sha suhbat majlis odobi haqidagi darslarda ham gapirgandik. Shayxga, "Ey, rahmat shu foydani aytganingizga" deb qo'yish kerak deyapman. Shu e'tibor qilganingizga menga rahmat deb qo'yish kerak. Agarda uzri bo'lsa, o'sha bitta ishni qilayotgan paytda shayxiga shuni bildirib qo'yishi foydali deb bilsa, bildirib qo'ysin deyapti. Ya'ni shayx to'g'ri aytdingiz, lekin masalan men mana yerda uzrim borda, shunga ya'ni sababim bor, shunday qilishligimga majburman deb bir sababi bo'lsa aytib tushuntirib qo'ying deyapti sababini ya'ni. Bo'lmasa indamay qo'yavering, shayx to'g'ri tushunmaydi deb o'ylasangiz. Ya'ni shu bilan keyin yana bahona qilyapti deb siz noto'g'ri gumonga borib, siz bilan yanada yomon bo'lib ketmasligi uchun o'rtasi indamay qo'yavering deyapti. Lekin agar uzrni aytmasangiz bir zarar chiqishdan qo'rqsangiz, uzrni aytib qo'ying. Masalan, sizni bir posh deb o'ylamaslik uchun. Masalan, kasalsiz-da, tayammum qilib o'qiyapsiz namoz. Tabiiyki shubhaga boradi, "Nima tayammum qilyapsiz?" deydi. O'sha paytda aytib qo'ying, "Ha, kasal edim, dedim, dedim." Hokazo shunga o'xshagan misollar. 7-chisi
Şeyhga umumi majlisdan boshqa vaqtlarda iznsiz kirmaslik kerak. Masalan, ilm darslarida xohlagan odam kirib kelaveradi. Eshik ochiq. Lekin xos o'zini uyiga yoki bir xos majlisiga ilm iznsiz kirilmasligi kerak. O'zi yolg'iz o'tirgan bo'lsin, boshqa birov bilan o'tirgan bo'lsin, farqi yo'q. Agarda izn so'rasa, shayx u izn so'rayotganini bilib tursa-da izn bermasa qaytib ketaverish kerak. Qayta izn so'ravermaydi. Chunki bir sabab bo'ladi-da izn bermaganiga. Agarda shayx bilmas shekilli men izn so'raganimni deb shak qilsa, 3 martadan oshiq izn so'ramaslik kerak o'shanda ham. 3 martagacha izn so'rash kerak. Yoki eshikni 3 marta taqillatish kerak, eshikni halqasini. Chunki istizonning odobi shu, buni ham o'sha odob axloq darslarida o'tdik. 3 marta izn so'ralinadi. Va eshikni taqillatishligi ham yengil bo'lsin. Barmoqni tirnoqlari bilan odob bilan taqillatsin. Odob bilan taqillatsin. Ya'ni buni haligi adab-ul mufrod darsida ham o'qigandik, adashmasam, yoki o'sha suhbat odoblari darsida sahobalar rasulullohning eshiklarini tirnoqlari bilan taqillatishgan, gursillatib mushlab urmagan. Qani bu narsalarga dalil desa, sahobalarning rasulullohga qilgan ishlari dalil bo'ladi. U jahlini chiqarib yuboradi. Odam uxlayotgan bor, bolachaqa bor, xotin uxlayapti, qo'ni qo'shni bor, hammani bezovta qilib qo'yishligi mumkin-da odam. Maqsad qisqasi mana shunaqa odob bilan taqillatish kerak deyapti. Tirnoq bilan taqillatganingiz eshitilmasa, barmoq bilan taqillatish kerak. So'ngra sekin-sekin eshikni halqasini urib taqillatish kerak. Agar shayxni yotgan joyi eshikdan uzoqda bo'lsa va eshik halqasidan uzoqda bo'lsa, hech qisi yo'q qattiqroq taqillatishlikda unga eshittirishlik uchun deyapti. Bugungi kunda endi aytayapti, mana telefon xuddi shunaqangi o'rinda hisoblanadi. Masalan, dars vaqti telefon qilavermaydi. Biladik masalan, dars vaqti hozir. Javob bermaydi masalan. Yoki telefon qilganda ham aytdik masalan, 3 martadan oshiq telefon qilinmaydi. Chunki u biroz uyga borib izn so'ragandek gap bu. Javob bersa 3 martada javob beradi odam. Qayta-qayta qilaverishlik uyaramaydi. Xususan masalan, o'chirib qo'ydimi? Bo'ldi odam, bilish kerakda nimadir ishi bor shekilli deb to'xtash kerak, past kutish kerak. Hozirmi eng ko'p odamni jahlini chiqarayotgan narsa telefonga gohida darsni yozib turasiz. Telefon qilaveradi, o'chirib qo'yasiz, yana telefon qilaveradi. Uzib qo'yaveradi, dars yozilyapti bu yerda masalan, uzib qo'yaveradi. Odam tushunish kerakda, bu bosib qo'yaptimi? Nimadir qilyapti u. Yana bosib qo'yasiz, diktofonni yozsin deb, yana telefon qiladi, yana uzib qo'yadi. Bu o'zini bitta foydasini deb odam butun hamma yoqda shunday qilib odamni mahrum qilishligi yaxshi emasdi bu. 3 marta telefon qilish odobi ham. O'chirib qo'ydimi? Kutiladi endi, to o'zi javob berguncha. Agarda izn so'rasa va bir jamoat bo'lishsa borgan odamlar eng yosh kattalarini, eng afzallarini birinchi kirgizib, unga yani oldinga qo'yishlari kerak. So'ngra eng afzal afzallaridan shu tartib bilan kirishlik kerak. Ya'ni yoshginasi birinchi bo'lib kirib olmasin deyapti-da. Buning ham dalili bor. Rasululloh kabir kabir deganlar. Ikkita sahobiy borib, aka-uka Rasulullohga bir masalani so'rab borishganda, kichkinasi gapirib ketganda Rasululloh kattaga gap ber deganlar. Ya'ni birinchi bo'lib kichkina borib, hammani oldiga tushib olib gap qilib ketavermasin. Va shuningdek, shayxni oldiga kirganda komil hay'atda kirish kerak. Kiyimlari, badani toza bo'lib kirish kerak. Hay'at degani shu ko'rinishi degani. Ya'ni hidlanib, kir kiyimlarda bo'lmaslik kerak-da. Va tirnoqlarini olib, sochlari bo'lsa sochlarini olib, yomon hidlar bo'lsa yomon hidlarini ketkizib borishlik kerak. Xususan ilm majlisini qasd qilsa, chunki u zikr majlisi va ibodatga jamlanadigan majlis u. Dalil bu narsaga jumaga mana shu odoblar bilan borish kerakligi. Jumaga ayni shu odoblar bilan borishga buyurilganmi? Juma ana shu ilm majlisidagi gap, xutba bo'ladi, u yerda ilm bo'ladi. Farishtalar tushadi. Sizni hidingizdan farishtalar ham qochib ketmasin. Bitta u odamlar emas ya'ni. Shuning uchun ham mana narsaga rioya qilish kerak. Qachon shayxni oldiga kirsa, umumiy majlis bo'lmasa, xos majlislar bo'lsa, va shayx gaplashib o'tirgan odamlar bo'lsa va keyin u kirgandan birdaniga sukut qilib qolishsa yoki shayx bir o'zi masalan namoz o'qiyotgan bo'lsa yoki zikr qilyapti yoki kitob o'qiyapti, yozyapti. Ana shu paytda u shayx unga gapirmadimi? Unga yozilmadimi? Salom bersin-da tez chiqib ketsin deyapti. Ya'ni masalan
ikkita odam gaplashib o'tiruvdi, ustoz bilan bittasi gaplashib o'tiruvdi. Siz bordingiz jim bo'lib qolishdi. Tamam, bilingki, sizni bu yerda eshitishingiz istashmayapti shu gapni. Chiqib keting sekin deyapti. Salom beringda chiqib keting. Keyin aylanib keling. Yoki masalan, kitob o'qib o'tiribdi, sizga parvo qilmadi kirsangiz. Dars qilib o'tiribdi masalan. Demak, mashg'ul, demak chiqib keting deyapti. Illa shayx sizga keyin o'tir deb targ'ib qilsa, unda mayli o'tiring. O'shanda ham uzoq o'tirmang. Shayx o'tir degani uchun endi ehtimol sizni bir xafa bo'lmasin deb o'tir degan bo'lishi ham mumkin-da. Siz kirganingizda o'zi unaqangi darajada parvona bo'lmadimi sizga? Bilingki, demak, nima bilandir mashg'ul, o'sha yerda ozroq o'tiringda, o'tir desa ham tezda chiqib keting deyapman. Va shayxni oldiga kirganda qalbi forig' bo'lib kirib o'tirish kerak. Zihni sof bo'lib, uyqusirab, g'azabi chiqib turgan holida, ochligida, qattiq tashnaligida, shunga o'xshagan holatda kirmasin. Shuning uchun ham aytamiz bugun kunda, odam uyqusi kelsa borib uxlash kerak. Na uyqu qiladi, na dars qiladi. Kirib masalan uxlab o'tirish nimaga kerak? O'zini ham qiynab, dars o'tayotgan odamni ham masalan jahlini chiqarib, ikkalasini bittasini qilish kerak-da. Oldiga kirganda qalb forig bo'lib kirish kerak. Ilm olish maqsad bo'lsa, u yerda yuz xotir emas-ku maqsad. Ilm olishmi? U yerda qalbini forig qilib, uyqusi bo'lsa uxlab kelsin borib, qorni och bo'lsa ovqat yeb kelsin. Ha, deb soatga qaraverar ba'zilar masalan. Qachon tugar ekan, qachon ovqat yerkanman deganday qilib. Borsin, yesin, ichsin, keyin kelsin. U haligi odamni, dars aytayotgan odamni maqsadiga, himmatiga ta'sir qiladi narsa. Zihnini tarqoq qilib qo'yadi, xayoli bo'linadi, ya'ni. Toki o'zi ham shu aytilayotgan gaplarga ko'ngli ochiq bo'lib eshitsin va eshitayotgan gaplarini tushunsin. Qorni och bo'lib, uyqusirab o'tirib nima deyotganini tushunmay chiqib ketmasin-da. Agar bir shayxni oldiga hozir bo'lsa, shayx uni shayxda o'tirgan holda topmasa, kutsin. Ya'ni masalan, darsga keldingiz, hali shayx kelmabdi. Ya, hali kelmabdi, ketavermang deb. Darsni kutish odob bu. Shuni bilib olaylik biz. Darsni kutish ibodat, odob emas, ibodat. Masalan, asosan hadisda namozni kutgan odam namozda deganlar, to namoz vaqti kelguncha. Chunki namoz ibodatmi? Ha, ilm u ibodatdan afzal. Ilmni kutgan odam ham ilmda. Mayli, bekor o'tirmang, shayx kelguncha nimalardir qilib o'tiring. Shayx sizni kutmasin. Siz shayx kuting. Mana Qohirada shayx Mustofa darsiga borardik, 20 km, 30 km uzoqda. Borish 1 soat vaqt, kelish 1 soat vaqt. Borsak yo'qda 1 soat kutardik o'sha yerda, o'tirib kutardik. Shayx ham chunki uzoqdan keladi, qishloqdan. Yo'l uzoq. Yo'qda 1 soatlab kutasiz. Iloji yo'q, o'tirasiz ana shu yerda o'tirib. Ilm ana shunaqa olinsa, ko'p foydalarni olasiz. Va o'sha yerda rostdan pushaymon qilmasdik. Shunday masalan, darsda o'tirardik. Ko'p gaplar to'g'ri, ehtimol o'zimiz bilgan gaplar, shunday kitobni ochsak ham o'qisak bo'ladigan gaplar. Lekin aytdik-ku, gohida bitta gap aytadi, foydali gap. Pushaymon qilmaysiz o'sha yerda 1 soatlik yo'lga kirib ketganingizga ham, yoki o'sha yerda 1 soat kutib o'tirganingizga ham pushaymon qilmaysiz. Yaxshi bir juda ham kerak, sizga kerak bo'lsa gohida shunday hayot yo'lingizni o'zgartirib yuboradigan bitta foydali gapni gapiradi. Arziydi endi o'sha. Aks holda 3 soat, 4 soat vaqtingizni qizg'ansangizda, shu foydali gap o'rganmasangiz, umringizni yillab zoya qilasiz. Tintirab yuraverasiz, nima qilishni bilmay. Qanaqa ilm olishni, qanaqa ilm tarqatishni bilmay yuraverasiz. 3 soat, 4 soat vaqtingizni qizg'irasiz, borib kutib o'tirgani yoki yo'lga qarabsizki, undan ko'p yaxshiliklardan mahrum bo'lasiz. Aytayaptilarki, fa inna kulla darsin yafut la ivaza la. Ana qarang. Har bir o'tib ketgan darsni ivazi yo'q. Ya'ni har bir dars boshqa darsga teng kelmaydi, shuni bilib oling. O'tib ketdimi, ketdi u. Tengi yo'q o'tib ketgan har bir darsni. Har bir darsda yangi ma'lumotlar keladi. Mana hozir qarang, o'qiyotgan narsalarimizni. Shu shuncha kitob o'qiyveramiz, o'qiyveramiz, qarasak har birida bir bilmagan narsam chiqib kelaveradi, subhanalloh deysiz. O'qigan sariz qay darajada johilligingizni his qilaverasiz. Ertaroq bilmagan ekanman-da shu gaplarni deysiz, masalan. Ertaroq ham aslida shu bundustaydan o'tib ketgan bo'ladi. E'tiborsizligingizdan shu eshitmagan bo'lasiz. Buni hozir qayerdan ko'ramiz? Masalan, odamlarda aytamiz u. Xususan internet tarmoqlarida, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatsangiz bo'ladi. Odamlar bunday dars ichidan o'sha bitta kerak joyini bunday qirqib qo'yib qo'ysangiz, qiziq gap ekan-e, qayerda, qaysi darsida bu deb qoladi masalan.
Akar siz bunu aslında bir iki ilan okuyken burası o dersi. Görüyorsunuz mu? İtibarsızlığı yıkılıp yürürken adamlar şunday uzaki kirelik derse işitmeyken. Yani şu için ayet yaptılar ki kulla ders la ibadah lah. Her bir dersin ibadı yok. Uğrun basarı yok onun. Her bir derske haris buluş gerek. Şeyh'te çıkın deyip işin takılatılmıyordu. Bunda deliller var. Hazır utamız onu. Mesela İbn Abbas radıyallahu anhu'dan kigen. Zeyd'in uyuga borib, kechasi eshigini tagida yotganlar. Ertalab bomimizga chiqib qarasa, Ibn Abbos yotibdi. "Ye, aytmaysizmi, Rasulullohning jiyani, men o'zim borardim siznikiga" deganda, "Yo'q, ilm mana shunaqa olinadi" degan. Taq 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 eshik taqillatib chiqing deb dars bo'ldi, vaqt bo'ldi. Uni qilinmaydi. Ha? Haligi oyatda ham aytdik-ku, u hujraning orqasidan turib olib, sizga qichqiradiganlarning aksarini aqli yo'q degan Alloh. Rasululloh sallam uylarida bo'lsalar, Rasulullohga qarab qichqirib bo'ldi chiqing degan odamlarda aksarini aqli yo'q degan. Va agar uxlayotgan bo'lsa sabr qiladi to uyg'onguncha. Yoki ketib yoradi, so'ngra qaytib keladi. Bo'lmasam mana shuna qilmasa ilm bo'lmaydi, loj yo'q ya'ni. Sabr qilsa o'ziga yaxshi, kutib o'tirsa o'sha yerda ya'ni. Mana Ibn Abbos radhiyallohu anhudan keladi. U kishi ilm talabida borib Zayd ibn Sobitni eshigining tagida o'tirar ekanlar, to uyg'onguncha mana ertalab. Kushiga aytilar ekan, uyg'otmaylikmi sizga? O'tiraverasizmi bu yerda desa, yo'qdir ekan. O'tiraveraman deganda, ya'ni uyg'otmaylar degan. Bo'lmasa aytamiz, aslida Ibn Abbos afzal Zayddan ya'ni. Gohida uzoq turib qolganlar. Va quyoshda qolib ketar ekanlar, hatto gohida deyapti qarang. Uzoq kutib, quyoshda qolib ketar ekan. Va salaf solihlar ana shunday qilishardi. Bir kun mana Misrda Bomdoddan keyin dars qo'ygandik. O'zimizning shayxlardan biri shayx bo'ladi. Yani. Bomdoddan keyin endi dars qilish kerak. Kechasi shayxlar futbol o'ynab kelibdi. Charchashgan ya'ni. Bomdoddan keyin 1 soat taqillatganman eshikda. Endi bilmaganman mana shunaqa odoblarni. Taqillatavordim, taqillatavordim. Bomdod vaqti ham o'tib ketyapti. Taqillatavordim. Oxiri qo'shni chiqib urushib yuborgan. Qo'shni ham bitta shayxlardan aslida. Endi qiziq joyi shu qo'shni urushib yuborgan shayx ya'ni. Qalbida shunisi qolib ketgan ekan keyin bilsam. Uyg'otib yuborganim. Endi aslida uyg'onish kerak, to'g'ri, lekin baribir ana shu taqar-taqar qilib uyg'otib yuborilgan, shuni ko'ngilda qolib ketgan. Ko'p joylarda chunki eshitdim, o'shani gapirgan ekan shu kishi. Kelib 1 soat taqillatib boshini og'ritamman dedi. Aslida u ilm uchun qilganmiz. Lekin o'shanaqangi odobsizlik ham baribir odamning ko'ngliga tiyar ekan. Mayli u kishi o'z yo'liga, ya'ni turish kerak, kerak emasligi. Lekin nima bo'lganda ham u o'sha taqillatish u odob bilan bo'lishi kerak. Uch marta taqillatish kerak bo'lsa ham keyin qaytib ketish kerak. Agarda shayx muayyan vaqtda dars boshlasa yoki xos bir vaqtda bir uzr uchun dars boshlasa yoki bir jamoatga hozir bo'la olmasa yoki o'zining bir manfaati uchun hech qisi yo'q. Ya'ni uni to'g'ri uchun qo'yish kerak. Ya'ni masalan hamma yig'ildi. Shayx dars boshlash kerak edi muayyan vaqtda. Dars bo'lmadi. Ey, shuncha odam kutib-kutib, e'tibor aytmaydimi shuni? Deb ketmaslik kerak-da. Endi yaxshi gumon qilib qo'yish kerak, biror bir hodisa bo'lgandir-da deb ketaverish kerak. Aytyapmiz mana o'sha shayxni mana Mustafa deb endi darsiga borardik. Yo'qdan shunaqa kutib-kutib oxir dars yo'q bo'lardi. Ketardi hamma qaytib qanday kelgan bo'lsa. Mana shu e'tibor aytmaydimi deysiz-da aslida ya'ni. Aytyapmiz-ku, ilm uchun odam burni yerga chiqarish kerak. Unaqa qilib hali dimog'i osmonda odam ilm ola olmaydi. Ehtimol o'sha burni yerga chiqarishingizga ketadigan vaqtlarga achinarsiz. Lekin Alloh sizga o'sha vaqtlar evaziga baraka beradi. Ilm uchun zoyi bo'lgan vaqtlaringiz evaziga baraka beradi. Yo'g'ida o'tirib 10 kun o'qolmagan narsangizni o'sha qilib 1 soatda o'qib tushunib yozadigan qilib qo'yadi. Xo'p, keyingi mavzu talib odam shayxning oldida xuddiki maktabdagi o'quvchi o'qituvchining oldida o'tirgandek o'tirish kerak degan mavzu ekan. Keyingi darsda shundan davom ettiramiz. Bugun shunday to'xtaymiz. Alloh a'lam.